Undan keyin bir necha soatlardan keyin hayotingizdagi depressiya, hayotingizdagi tushkunlik butunlay sizni tark etadi. Sababi jonli darsimizda hammasini, o'sha sizni har doim hamma narsangiz bor paytida ham, yo'q paytida ham, muammoyingiz bor paytida ham, yo'q paytida ham sizni qiynaydigan tushkunlikdan, ushlab turadigan, ich-ichingizdan xursandchilik his qilmaysiz, hammasidan chiqib ketamiz. Turmush o'rtog'ingizdan pul ololmaslik muammolarini hal qilamiz va bu tushkunlik, depressiya orqasida turgan, hayotingizga kirmayotgan imkoniyatlar kirishi, ochilishi, hamma texnikalarini olasiz va hammani o'zini o'sha nimaga baxtsiz his qilayotganini sababi bo'ladi. Mana shu sababni aniqlab chiqib ketasiz bugungi darslarimizda. Bugun va ertaga jonli darslardan qolib ketmang. Sababi 100 dollarlik coachlarga kelishingiz shart bo'lmaydi bepul darslarda qatnashganingizdan keyin. Ayollik energiyasi deyarli 3-4 oydan beri kutilayotgan katta kursimga qabul ochiladi va bu kurs to'rttasi bittada bo'ladi.